Yaxshimisiz? Yaxshi. Bu bola qidiruvdami? Ha, qidiruvda. Bu bolani ha shu yoqda ko'rdim. Qayerda ko'rding? Ha shu jursangiz olib boring. Aytmaysanmi shuni menga? 48 kundan beri izlab yuribman shuni. Mana senga suyunchi pul olib bor o'shaning oldiga. Juring. Lekin chiroyli bola ekan. Shu kiyimda ekanda. Bu yoq, bu yoqqa. Tez yuring, ko'rsating. Hozir ketib qoladi. Molga kim qaraydi, shuni aytmaysanmi? Chiroyli bola ekan. Ha, o'l chiroyli bola. Ikkita xotini bor buning. Ha, bugun jetamizmi? Qancha yuramiz yana? Ozroq qolib yuring. Ikkita xotin, 8 ta bolasi, 10 ta qo'yi bor. Bolami, qo'ymi? Qo'yam, nima farqi bor? Yetmaymiz o'zi. Ana keldik. Uni. Mana. Ha, o'l, boya buni o'zim yopishtirib ketdim-ku. Bu yoqqa ber pulni. Odamlarga yaxshilik ham jo'qmi bu? O'l past. Mayda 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 labida qanish mayda.